ko'cha yoshlarni nima deydi o'sishiga bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shu anaqa san'at bo'yicha bo'lsa kerak deb o'yladim. Menimcha shu yoshlarni shu hayotiy tajribasini oshirishga qaratilgan deb o'ylayman. Tarbiyaviy ilm bo'yicha bo'lsa. Yana bitta yordam beraman. Boshlovchimiz Alisher Uzoqov. O'zi katta ko'cha deganimizda katta ko'chada nima bo'ladi? Tezkorlik, shovqin-suron, ildamlik. Mana shuni tushunaman. Xabaringiz bormidi biz ko'rsatuvda? Xabarim yo'q, lekin reklamalarda ko'rganman rosa. Yoshlar bilim saviyasini o'stiradigan, madaniyatini o'stiradigan narsalar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Yoshlarning rivojlanishiga. Bilmadim, katta ko'cha endi qizlar tarbiyasiga balkim deb o'ylayman. Yoshlarni to'g'ri tarbiyaga asoslanadi aslında menimcha. Katta ko'cha ko'rsatuvi menimcha bu yoshlarga yengillik bo'ladi. Qaysidir ma'noda o'ziga kerakli narsalarni olishi mumkin, qaysidir ma'noda ichidagi savollarga javob topishi mumkin, qaysidir ma'noda yo'lini topa olmayotgan odam yo'lini topishi mumkin. Shu